Assalomu alaykum. Yana bir hafta poyoniga yetib boryapti. U qanday voqea hodisalar bilan yodda qoladi? Daryo Digestida o'tayotgan hafta sharhi. Markaziy Osiyoning tashqi siyosatdagi faollashuvi bir qator yangi yo'nalishlar va sheriklarni kashf etishga sabab bo'lyapti. Shu haftada Ko'rfaz Arab davlatlari Markaziy Osiyo birinchi sammiti tashkil etildi. O'zbekiston yetakchisi qayd etganidek, bu tarixiy uchrashuvni anchadan beri kutayotgan edik. Sababi katta davlatlar o'rtasida tobora keskinlashib borayotgan ziddiyatlar ertangi kundan xavotir uyg'otadi. Shu ma'noda Ko'rfaz mintaqasida ham, Markaziy Osiyoda ham tinchlik saqlanib turibdi. Qolaversa, bir-birimizga begona emasmiz. Aloqalarning tarixiy ildizlari ancha chuqur. Bugungi kunda esa birgina O'zbekistonning o'zi ushbu davlatlar bilan 20 milliard dollardan ortiq qo'shma loyihalarni amalga oshirmoqda. Hamkorlikni kengaytirishga oid bir qancha takliflardan tashqari, yana bir muhim muammoga e'tibor qaratildi. Hurmatli anjuman qatnashchilari, biz dunyoda kuzatilayotgan islamofobiya holatlari bilan birgalikda kurashishimiz va bu borada islom hamkorlik tashkiloti doirasida amaliy qadamlar qo'yishimiz kerak. Islamofobiya bu islom diniga yoki umuman musulmonlarga nisbatan qo'rquv, nafrat yoki noto'g'ri tushunchaga ega bo'lish, ayniqsa terrorizm manbai sifatida qarash. Zamonaviy dunyoda islamofobiya bu ko'proq o'sha 2001-yil 11-sentyabr voqealaridan keyin juda kuchayib ketdi. Aslida bu o'tgan asrning 90-yillardan keyin Sovet Ittifoqi tarqaganidan keyin mana shunday holatlar kuzatila boshlandi. Ya'ni yer yuzida aql bilan islom diniga kirish harakatlari kuchaydi. Ya'ni odamlar to'p-to'p bo'lgan holda yoki bo'lmasam olaylik shu ayniqsa rivojlangan davlatlarda odamlar aql bilan haqiqiy din qaysi ekanligini juda yaxshi anglashdi. Va mana bu narsa mana shu rivojlangan davlatlarda xavotirlarni kuchaytirib yubordi. Bir tomondan jamiyatda olaylik Fransiya, Germaniya yoki Qo'shma Shtatlar jamiyatlarida islom diniga e'tiqod qiluvchi muhojirlar soni ko'paygan bir payt edi. Albatta bu o'sha jamiyatda islom diniga e'tiqod qiluvchi musulmonlarning ko'payganligi bu ayrim siyosiy markazlarning manfaatlariga to'g'ri kelmasdi. Shuning uchun bugungi kunda odamlarni bir islomdan hayiqtirish, islomdan chuchitish harakatlari mana shunday g'oyalar dunyoda keng miqyos ochmoqda. Xususan mana biz keyingi paytlarda oladigan bo'lsak, ayniqsa o'sha 2001-yil 11-sentyabr voqealaridan keyin musulmonlar dini bu terror dini degan tushunchani keng tarqatishga harakat qilishdi. Yoki mana Iroqda, Suriyada fuqarolar urushi yuz berdi yoki bosqinchilik harakatlari yuz berdi. Biz mana shu paytda ko'ryapmizki, bu o'sha rivojlangan g'arb mamlakatlarda mana bu islom diniga e'tiqod qiluvchilar o'zaro bir-birini qiradigan adovatga moyil odamlar degan tushunchani, kayfiyatni jamiyatda keng tarqatishga harakat qilishadi. Muammoga ayni shu nuqtai nazardan yondashilsa, ko'p narsa oydinlashadi. Ya'ni nima uchun iqtisodiy aloqalarni rivojlantirishga qaratilgan tashabbuslar davomida islamofobiyaga qarshi kurash taklif etilyapti? Chunki yumshoq qilib aytganda, islom dinini yoqtirmaydigan kuchlar shunchaki terrorchi musulmon obrazini yaratish bilan cheklanib qolayotgani yo'q, balki imkon qadar qo'lidan kelgancha islom mamlakatlarining rivojlanishiga ham to'sqinlik qiladi. Mana kengroq miqyosdagi islamofobiya qayerda va bu borada islom hamkorlik tashkiloti doirasida amaliy qadamlar qo'yilishi kerak. O'tayotgan haftada davlat rahbari Toshkentdagi qurilish ishlari bilan tanishish davomida Xastimon mahallasiga keldi. Aholining turmush sharoitlari va odamlarni qiynayotgan muammolar bilan qiziqdi. Umriga ham boy bo'ldi, lekin samimiy choylar ichdik, o'tirdik. Keyin bitta gaplar yoqdi bilan, bu jin ko'chalarga sizlar qizam bera olmaysizlar, kelin ham ola olmaysizlar bu sharoitda dedilar. Xudo xolasa hamma sharoitlarni yaratamiz. Shu o'zingizlarni tilinglardan eshitdik. Nima muammo? Har bitta o'sha fuqaroni, Xastimon mahalla fuqaroni bittadan dardini eshitdilar. Ko'rishib qo'l berib so'rashdilar. Keyin aytdilarki, men tinadan bitta yetim hosil, meni maqtamaydi. Maqtamaydi. Roy gapirib, ochiq-oydin gapiringlar, mana ochiq-oydin gapiraman deb aytdi. Ko'p joylar buzilib ketishi mumkin, sababiki oilalar tiqilib qolgan. Bitta uyda, ikki sotili uyda, to'rt xona, besh xona oilalar turibdi, siqilishib o'tirishibdi. Bir xil joylar buziladi, buzilganda ham hammalarga oldin uy joy ko'rsatilib, rozi qilib, xursand bo'lib, keyin buziladi. Sizlar hech qanday anaqa qilmaymiz, uy joy birinchidan bo'ladi.
Yana uni orasida prezidentimiz aytdilarki, mana Afg'oniston ahvolini ko'rasizlar, Ukraina ahvolini ko'rasizlar. Biz ham duo qildik, ular ham umrlari uzoq bo'lsin, hajlarga borib ketdilar. Mana bular duo qildilar, onaxonlar, otaxonlar hamma duolarga ko'milib ketdilar. Uy joy mavzusida gap ketar ekan, noinsof quruvchilarning tuzog'iga tushib qolishdan ehtiyot bo'ling. Misol uchun Chirchiqdagi uylarni sotishda korrupsion sxema yo'lga qo'yilgan. Bu haqda Toshkent viloyati hokimi ochiq oydin aytib o'tdi. Chirchiq shahrida uylarni sotishda korrupsion sxema ishlaydi. Advokat olayapti, shaxs olayapti, ikki odam boshqaradi. Menga 85% tayyor degan domlishiga javob hokimaga mansub 85-90% tayyor hokimga. 50% tayyor. 5-chi qavatga chiqqandan keyin o'zi ham bunda birinchi marta chiqdi 5-chi qavatga janob deyapti. Diplomatdi. Qandoq rejimga bo'lmadi. Tili kalmay kelmay qoldi. Hokimining so'zlariga ko'ra, Chirchiqda hammasi bilganini qilib korrupsion sxema ishlayapti. Siz, ya'ni hokim o'rinbosari Shukrulla Mahmudov, borasiz, mashinadan tushmay qaytib kelasiz. Men piyoda yurib, birorta dom qolmadi, hammasini birinchi, ikkinchi qavatlariga kirib chiqdim. Bu oliftalarning tili og'zidan chiqib galstuk bo'lib qoldi. Yura olmaydi bularning hammasi, xom semiz bo'lib qolgan. Tamom bo'lgan hammasi olifta, hammasi konditsioner tagida o'tirgan. Yakunda Chirchiq shahar hokimining qurilish bo'yicha o'rinbosarini ishdan olish to'g'risida topshiriq berilgan. Darvoqa xastimomliklarning prezident bilan uchrashuvi chog'ida tilga olib o'tilgan Ukraina mavzusida. Shu hafta ijtimoiy tarmoqlarda yana Rossiyadagi markaziy osiyolik migrantlar harbiy xizmatga chaqirilayotgan yuzasidan xabarlar tarqaldi. Xususan Volgograd shahridagi jamoat transportida o'zbek tilida yozilgan mana bunday plakatlar yopishtirilgan. Xizmatga aniqrog'i o'ziga aloqasi yo'q urushga borishni istaganlar uchun bir qator imtiyozlar, pul mukofotlari va'da qilinyapti. Oyiga naq 200 ming rubl, bu taxminan 2000 dollardan ko'proq. Shuningdek, Rossiya fuqaroligini soddalashtirilgan tartibda olish imkoniyati. Ajabo, yaqin-yaqingacha umuman mensilmagan migrantlarga bu qadar otalarcha g'amxo'rlik. Lekin ushbu taklifga chuv tushayotganlar o'ylab ko'rsin. Harbiy xizmatga borsangiz, har holda sizni faxriy qorovul safida Kremlni qo'riqlashga olishmasa kerak. Maqsad aniq, odam o'rnida ko'rilmaydigan ukrainlarni, odam o'rnida ko'rilmaydigan migrantlarning qo'li bilan yo'q qilish. Xizmatdan omon qaytilgan taqdirda ham O'zbekiston jinoyat kodeksining tegishli moddasiga ko'ra 3 yildan 5 yilgacha, yollanish uchun esa 7 yildan 12 yilgacha. Tojikistonda 20, Qirg'izistonda 15, Qozog'istonda esa 7 yilgacha. Halol mehnat qilib oilamni boqaman deb bordingizmi? Ehtiyot bo'ling, tuzoqqa tushib qolmang. Modomiki rossiyalik amaldorlarning qo'shni davlatlarga mehribonliklari haqida gap ketar ekan, qirg'iz birodarlarimiz bilan bo'lgan voqeani eslash o'rinli. Gap shundaki, Qirg'izistonda qabul qilingan qonunga ko'ra davlat xizmatchilariga qirg'iz tilida ish yuritish majburiyati yuklangan. Xo'sh, nima bo'pti dersiz? Qirg'iziston bo'lgandan keyin qirg'iz tilida ish yuritadi-da, yapon tilida ish yuritsinmi? Lekin bu oddiy va qonuniy talab katta akalarning g'ashiga tekkan. Непростые процессы, в том числе на пространстве СНГ. В Центральной Азии активно пытаются продвигать законы. Вот в Киргизии принят был закон. Мы несколько месяцев назад, когда он только эта идея появилась, предупреждали киргизских наших друзей о том, что это не вполне демократично. Имею в виду обязать всех госслужащих знать киргизский язык и работать на нем. Но госслужащие, как это в законе перечислено, в категории госслужащих оказались и учителя, и врачи, кстати сказать, государственных медицинских учреждений. Ну вот опять будем продолжать работу. Мы несколько раз предупреждали, но возобладала другая линия, хотя в Конституции остается русский язык, как и язык национального общения. So'zlarga e'tibor beryapsizmi? Biz qirg'izlarni bir necha bor ogohlantirgan edik, deyilyapti. Aynan nima deb ogohlantirgan, qanday ohangda ogohlantirgan albatta bizga qorong'i. Lekin janob vazir Qirg'iziston Rossiyaning subyekti emas, suveren davlat ekanini biroz unutgan chog'i. Avvalo spirtli ichimlik ichmang, bordi ichdingizmi, mashina haydamang. Mana shu oddiy ogohlantirish samarqandlik haydovchilarga taalluqli emasdek go'yo. Albatta hammasiga emas, ayrimlariga, ammo o'sha ayrimlari boshqa viloyatlardagi ayrimlardan ancha ko'proq ekan. Oliy sud ma'lumotlariga ko'ra, mast holda transport boshqarish bo'yicha eng ko'p holatlar aynan
Samarqand viloyatida qayd etilgan. Viloyat ichki ishlar boshqarmasi axborot xizmati rahbari Jahongir Sadullayevning so'zlariga ko'ra, Samarqandda har kuni mast haydovchilarni aniqlash bo'yicha shiddatli reydlar bo'ladi. Ko'pchilik dam olishga kelib, tunning ikkinchi yarmigacha o'tirib, spirtli ichimliklar ichib, afsuski, avtomobil boshqaruviga o'tiradi. Nafaqat oddiy fuqarolar, balki davlat idoralari xizmatchilari ham. Spirtli ichimlik ichib mashina haydaganlar ayovsiz jazolanishi kerak. Aslidaki shirakayf holda rulga o'tirganlar uchun eng qat'iy jazolar belgilangan, lekin o'sha jazoni ham mensishmayotgan ekan, yo ichuvchi haydovchilarning puli ko'p, yo pulning qadri yo'q. Bunda albatta biz ichki ishlar boshqarmasi xodimlarining ham aybimiz bor, deydi axborot xizmati rahbari. Ha, demak muammoning bir uchi mana shu tomonda. Darvoqa pulimizning qadri to'g'risida shu hafta o'zbek so'mi dunyodagi eng zaif valyutalardan biri ekani ma'lum bo'ldi. Bunday kuchsiz pul birliklari 10 taligiga Laos kipi, Paragvay guarani, Uganda shillingi kabilar kiradi. Qarang, dunyoda shunday valyutalar ham bor ekan. Yaxshi ham shu ro'yxat e'lon qilinibdi. Biz boshqalarning pulini tanigandik, boshqalar ham o'zbek so'mini kashf etishgan bo'lsa, ajab emas. Jiddiy aytganda esa, dastlabki davrlarda so'mning qadrini sun'iy saqlab turish uchun Markaziy bank tomonidan juda katta mablag'lar sarflangan edi. So'mga dollar yoki yevro sotib olish qanchalik azob bo'lganini hammamiz yaxshi eslaymiz. Qolaversa, o'sha paytda mahsulot ishlab chiqarish hajmi ham hozirgidek emas edi. Lekin ayniqsa shu 2016-yildagi siyosiy va iqtisodiy islohotlardan keyin so'mni o'z holiga tashlab qo'ydi. Ya'ni buning uchun mablag' sarflanib o'tirgani yo'q, ya'ni muomalada erkin harakatlana boshladi. Ya'ni shu so'mni bemalol xorij valyutalarga nisbatan almashtirish imkoniyati tug'ildi. Albatta, mana shu jarayonda so'm biroz qadrsizlangandek bo'ldi. Lekin hozirgi paytda mana O'zbekiston Markaziy Osiyoda eng ko'p sanoat mahsulotlari ishlab chiqaradigan davlat. Ya'ni O'zbekiston faqat xom ashyoni eksport qilish bilan shug'ullanmayapti, ayrim qo'shnilarimizga qaraganda. Ya'ni biz bugungi kunda yalpi ichki mahsulot ishlab chiqarish bo'yicha yildan yilga ko'rsatkichlarimiz oshib boryapti. Bu omillar albatta ertam kechmi o'zbek so'mini qadrini oshishiga olib keladi. Olaylik, denansiyasi, ya'ni puldan ortiqcha nollarni olib tashlash masalan jarayonlari baribir bir kun amalga oshiriladi va mana shundan so'ng o'zbek so'mining qadri oshadi degan albatta umidimiz bor. Yana bir ekspertimiz Hakimjon Jamoliddinovning fikriga ko'ra, bizdagi inflyatsiya tez rivojlanayotgan davlatlar uchun tabiiy hol bo'lib, o'zgarib boruvchi inflyatsiya deyiladi. Bunga misol Turkiyada yuz bergan milliy valyutaning keskin qadrsizlanishi. Shunga qaramay, inflyatsiyani jilovlash zarur. So'mning ayniqsa oxirgi vaqtda bu dollarga nisbatan uning qiymatini 11,5 mingga yetib qolganligi bu ommaviy kreditlash tizimi. Hozirgi kunimizda O'zbekistonda deyarli aholimizning katta qismi avtomobil, uy joy va turli xil boshqa transport vositalaridan tashqari hatto maishiy texnika mahsulotlarini biz ana shu kreditlar asosida olishligimiz bu ham albatta milliy valyutaning inflyatsiyasiga o'zini salmoqli ta'sirini ko'rsatishi aniq. Iyun va iyul oylarining boshlaridagi hatto Rossiya rublining ham qadrsizlanish jarayoni u ham tabiiy holat va bu bilan men aytmoqchi emasmanki bizning butun bir so'm siyosatimiz ana shu rubl siyosatiga bog'lanib yo'q, bog'lanib qolgan emas. Lekin bizga ham ana shu joydan dollarning kirib kelishi yoki bizning tovarlarimiz ana shu hududlarda chiqarilishligi ta'sirli darajadagi bir omilga ega bo'ladi. Hozirgi vaziyatimizda so'mning bunday holati o'rtoqlar fojia sifatida uni qarashligimizga hech qanday asos emas. Biz boshimizda hatto giperinflyatsiya jarayonlarini ham o'tkizganmiz. Xudoga shukr, bu undek jarayon emas. Yuqorida aytganim kabi bu o'zgaruvchan inflyatsiya darajasidamiz. Juda ko'p davlatlar bevosita tez rivojlanayotgan davlatlarni
iqtisodida bu kuzatiladi. Aytgancha, so'mimiz qadrsiz deb topilgan bo'lsa ham, pasportimiz birmuncha yaxshi ko'rsatkichni qayd etgan. Agar sizda O'zbekiston pasporti bo'lsa, demak siz 59 ta davlatga vizasiz yoki soddalashtirilgan tartibda kirish imkoniga egasiz. Har holda 59 ta davlat hazil akam ko'rsatkich emas. Imkoniyatingiz bo'lsa, sayohat qiling, dunyo ko'ring. Dunyoda ko'rishga arziydigan go'zal maskanlar juda ko'p. Pasport yoddan chiqmasa bo'lgani. Hafta mana shunday voqealar bilan yodda qoladigan bo'ldi. Boshlanayotgan yangi hafta hammamiz uchun xayrli va barakali bo'lsin. E'tiboringiz uchun rahmat. Salomat bo'ling.